Bismillahirrahmanirrahim. Bugundan boshlab sonlar haqida darsni o'tamiz. Avvalambor 1 va 2 son haqida bo'ladi. Xo'p, qoidani o'qiyman birinchi, keyin misolda tatbiq qilamiz. 1 va 2 soni sanalmish bilan muzakkar va muannasda bir xil bo'ladi. Birinchisi. İkincisi sanalmishga sifat bo'ladi. Ya'ni tarkib qo'yotganimizda eroplayotganda sifat deb ketamiz. Arabchalab na'at bo'ladi. Üçüncüsü raf, nas ve cerde bir xil bo'ladi. Mana misol o'qiyman. Qara'tu kitaban vahidan. Bitta kitobni o'qidim. Qoidani qaraylik. 1 va 2 soni sanalmish bu yerda mana kitaban bilan muzakkar va muannasi bir xil bo'ladi. Mana kitaban ham muzakkar, vahidan ham muzakkar. Ya'ni arab tilida iki xil jins bor, eslab olaylik. Muzakkar, muannas. Muzakkar bu murskoy rod, muannas jinskiy rod. Mana bu toy marbuti muannaslik alomati. Bu yerda toy marbuti yo'q. Demek muzakkar bo'ladi. Hozircha shuni bilib olaylik. Kitaban vahidan. Mana kitaban muzakkar sonimiz, bir sonimiz ham muzakkar. Bu yerda sifat deb eroplaymiz. Qara'tu jumla fi'liya tu fa'ili kitaban maf'ulun bihi vahidan bunga sifat bo'ladi. Raf, nas va jarda bir xil bo'ladi. Mana kitaban nasb, vahidan ham nasb. Ikkilik, ikki sonni qaraylik. Qara'tu kitabayni isnayni. İkide kitobni o'qidim. Mana kitabayni bu yerda nasb alomati, ya'ni ikkita kitabayni nasb alomati bu yerda ye yo harfi, isnaynida ham bu yo harfi bo'ladi. Kitabayni ham muzakkar, isnayni ham muzakkar. Kitabayni nasb, bu ham nasb. Eroplayotganimizda isnayni kitabayniga sifat bo'ladi. Arabchada na'tun deymiz. Xo'p, ikkinchi misol qara'tu qissatan wahidatan qissatayni isnatayni. Bir qissani o'qidim, ikkita qissani o'qidim degani qara'tu jumla fi'liya tu fa'ili qissatan maf'ulun bihi wahidatan sifat bo'ladi. Mana bu yerda qissatan ham muannas bo'ldi, wahidatan, wahidatan ham muannas bo'ldi. Ya'ni sonimiz sanalmish bilan bir xil bo'ldi. Ham nasb, bu ham nasb. Xo'p, 3-chi misolni o'qiyman. Najaha talibun wahidun. Mana bu yerda alif qoldirib ketdimmi? Najaha talibani isnani. Bir talaba muvaffaqiyat qildi, muvaffaqiyat qozondi. Vahidan mana bu yerda talibun muzakkar, son ham muzakkar. Talibun raf o'rnida turibdi, vahidun ham raf o'rnida turibdi. Eroplayotganimizda najaha jumla fi'liya talibun fa'ili vahidun uni sifati bo'ladi talibunga. Na'tun deb ketamiz arabcha tarkiblayotgan bo'lsak. Najaha mana bu yerda ikkita talaba Talibani bu yerda raf alomati qaysi edi? Alif albatta. Nahv ilmidan xabar borlar raf alomatini bilishadi. Bu yerda alif. Isnani mana bu yerda ham raf alomati turibdi. Talibani muzakkar, isnani ham muzakkar. Eroplayotganimizda najaha jumla fi'liya talibani fa'ili bo'ladi. Isnani sifat bo'ladi. Raf alomati bu yerda alif deymiz. Marartu bir rajulin vahidin. Mana bu yerda bir kishini oldidan o'tdim degani rajulin bu yerda mana muzakkar, vahidin ham muzakkar. Sifat eroplayotganimizda vahidinni sifat deymiz. Rajulin bu yerda jar, vahidin ham jar. Marartu bimro'atin vahidatin. Mana bu yerda ham xuddi shunday. Imro'atin muannas, vahidatin ham muannas. Eroplayotganda marartu jumla fi'liya tu fa'ili bimro'atin jar majrur muta'alliqi marartu fe'liga bog'lanadi. Vahidatin imro'atinga sifat bo'ladi deymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Son va sanalmish qoidasini o'tayotgan edik. O'tgan dars 1 va 2 sonni o'tdik. Faqat bir narsa yodimdan chiqibdi. Birinchi sanalmishni keltiramiz, ya'ni rajulun ne deymiz, keyin vahidun deb sonni keltiramiz. Birinchi vahidun rajulun demaymiz. Yoki vahidatun imro'atun demaymiz. Bu xato bo'ladi. Birinchi imro'atun, keyin vahidatun deb aytamiz. Esimizda qolsin bu. Ana endi bugungi darsimiz 3dan 10 gacha bo'lgan sonlar haqida bo'ladi. Ya'ni qoidasini o'tamiz shuni. Qanaqa holatda bo'lishini. Birinchi qoidani o'qiyman, keyin misolda yana ham oydinlashadi inshaalloh. 3dan 10 gacha bo'lgan sonlar deyilmoqchi, sanalmish bilan muzakkar va muannas, ya'ni murskoy va jinskiy rodda bir-biridan farqli bo'ladi. Agar sanalmish muzakkar bo'lsa, son muannas bo'ladi. Agar sanalmish muannas bo'lsa, son muzakkar bo'ladi. Qoida hozir misolda o'tamiz. Ikkinchisi, sanalmishni jam shakli keltiriladi. Ya'ni sanalayotgan narsani mufrad shaklidan
ko'plik shakliga, ya'ni birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantiriladi deyilmoqchi. Keyin nima qilinadi? Majrur qilinadi. Ya'ni oxirini kasra i qilinadi deyilmoqchi. Mana misolni o'qiyman. Ra'aytu sab'ata avladin. 7 ta bolani ko'rdim deyilmoqchi. Sab'ata bu yerda mana son keldi. Ya'ni 3 dan 10 gacha bo'lgan sonning ichida mana 7 ham bor, to'g'rimi? Undan keyin sanalmish keldi. Sanalmishni birlik shakli qanaqa? Valadun. U muzakkarmi, muannasmi? Albatta muzakkar. Biz sonni muannasga aylantirdik. Muannaslik alomati mana toy marbuda, ya'ni jinsiy rut. Va birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik mana. Jam shakli keltirildi. Ko'plik shakli qanaqa? Avladin. Avladun bo'ladi. Endi majrur qilindi. Oxirini nima qildik? Kasra qildik. I bo'ldi. Shunda sab'ata avladin bo'ldi. Ya'ni son muannas keldi. Nega? Chunki sanalmish, sanalayotgan narsa muzakkar, muzkurut. Va sanalayotgan narsani birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik va oxirini majrur kasra, ya'ni i qilib qo'ydik. Ikkinchi misolni o'qiyman, yana ham oydinlashadi. Ishtaghaltul yawma salasa sa'atin. Bugun men 3 soat ishladim deyilmoqchi. Mana salasa son keldi va mana bu sa'atin sanalmish. Sanalmish muannas. Chunki birlik shakli sa'atun bo'lib toy marbuta bilan keladi. Demak, bu muannas bo'lgani uchun sonni biz muzakkar keltirdik. Mana salasa qilib toy marbutasi keltirdik va sanalmishni ko'plik shakliga, ko'plik shakliga aylantirdik. Sa'atin qilib. Mana bu ko'plik shakli. Va oxirini majrur qildik. Bu tushunarli bo'ldi, shekilli. Mana qolal muallimu li ashri talibatin mana. Muallim 10 ta talabaga aytdi. Mana 3 dan 10 gacha bo'lgan sonning ichidan 10 bor. Mana ashrun muzakkar keltirildi. Nega? Chunki talibatin bu muannas mana. Uni muannasligini qattan bilamiz deyilsa, uni mufrad shaklidan bilamiz. Mana. Mufrad shakli mana bunday turibdi, toy marbuta bilan, muannas bilan turibdi. Biz buni shunda ashrin, ya'ni sonni muzakkar keltiramiz. Mana muzakkar keltirdik va sanalmish nima qildik? Ko'plik shakliga aylantirdik. Mana birlik shaklidan ko'plik shakliga aylantirdik va oxirini majrur mana kasra qilib qo'ydik. Demak, sanalmish muzakkar keldi. Son muannas keldi va sanalmish ko'plikka aylantirib oxirini majrur kasra qildik. Demak, sanalmish muannas keldi, son muzakkar keldi, sanalmishni ko'plikka aylantirdik, oxirini kasra majrur qildik. Bu yerda sanalmish muannas keldi, talibatun birlik shakli bu muannas, demak biz sonni muzakkar keltirdik va sanalmishni ko'plikka aylantirib oxirini kasra majrur qilib qo'ydik. Bugungi darsim shundan iborat. Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz mana 11 va 12 soni haqida ekan. O'tgan darsdan bizga ma'lum 1 va 2 ni o'tdik va 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni o'tdik. Ana endi bugungi darsimiz 11 va 12 soni. Qoidani o'qiyman, keyin misolda yana oydinlashadi inshaalloh. Mana 11 va 12 soni deyilmoqchi, sanalmish bilan muzakkar va muannasi bir xil bo'ladi. Ya'ni 11 va 12 soni muzakkar bo'lsa, sanalmish ham muzakkar bo'ladi, muannas bo'lsa, u ham muannas bo'ladi. Muzakkar muskoyrot, muannas jinskirot deyiladi. Xo'p, ikkinchisi sanalmishi, ya'ni 11 va 12 ni sanalmishi birlikda keladi, ya'ni mufrad bo'lib keladi va nasb bo'ladi. Mana nasb ya'ni fathi bo'ladi. Xo'p, misol o'qiyman. Mana najaha ahada ashara taliban. Mana 11, 11 ta talaba muvaffaqiyat qozondi. Qo'p, sanalmish bilan muzakkar va muannas bir xil bo'ladi. Mana ahada ashara muzakkar, sanalayotgan narsa sanalmish ham muzakkar bo'ldi. Birinchi qoidaga tushdi. Xo'p, ikkinchisi sanalmishi, ya'ni 11 va 12 soni sanalmishi. Mana 11 va 12, 11 soni bo'lsa, sanalmish mana sanalayotgan narsa deyilmoqchi. Birlikda keladi. Mufrad bo'ladi. Mana birlikda keldi. Toliban birlik. Ko'pligi tullabun. Birlikda keldi. Bu ham tushdi bu qoida ham. Uchinchisi nasb fatha bo'ladi. Mana nasb fatha bo'lib turibdi. A bo'lib turibdi. Mana bu muannasga misol. Vahda ashrota. Mana 11 soni keldi. Muannas. Sanalayotgan narsa ham muannas. Birlikda va nasb fatha bo'lib turibdi. Yana bitta misol. Najahatis nata ashrota talibatan. Mana 12 ta talaba qiz muvaffaqiyat qozondi. Isnata ashrota mana muannas, talibatan mana sanalayotgan narsa ham muannas, birlikda va nasb fathi bo'lib turibdi. Va najahasna ashara taliban mana isna ashara
Muzakkar mı muannas mı? Albatta muzakkar. Demek biz sanalatgan narsani ham muzakkar keltiramiz va birlikte keltirib va oxirini fath qilib qo'yamiz. Bu 11 va 12 songa tegishli. Esda qolsin. Xo'p, ra'aytu isnatay ashrata talibatan. Mana 12 ta talaba qizni ko'rdim. Isnatay ashrata mana muannas talibatan. Bu ham muannas birlikte fatha bo'lib turibdi. Va isnay ashara taliban mana muzakkar. Sanalayotgan narsa ham muzakkar birlikte va fatha nasb bo'lib turibdi. Xo'p, nahv fanidan xabar borlarga eslatib qo'yay. 12 soni tasniya bor-ku, tasniyaga o'xshab i'roblanadi. Mana isnatay ye qo'shilib kelyapti. Ya'ni maf'ulun bihi bo'lib turganda mana shunday holatda keladi va jar holati shunaqa keladi. Masalan, marartu bisnatay ashrata bo'laveradi. Eslab qolaylik. Ya'ni nasb va jar holatda mana shunday holatda keladi. Muannasi muzakkar mana bunday holatda keladi. Shuni bilsak bo'ldi. Hozircha. Bismillahirrohmanirrohim. Son va sanalmish qoidasi mana 13 dan 19 gachaga kelmiz. Xo'p, birinchisi sanalmish sondan keyin keladi. Eslab qolamiz, 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlarda ikkita son bo'ladi. Masalan, 13, 14, 15, ikkita mana. 14, 15, 16 eslab qolamiz. 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlar ikkita bo'ladi. Bu unda birinchisi sanalmish sondan keyin keladi. Birinchi son keladi, keyin sanalayotgan narsa keladi. Tushunarli? Sanalmish sondan keyin keladi. Birinchi 13 deymiz, keyin bu yog'iga 13 ta nimani sanamoqchi bo'lsak, o'shandan keyin beramiz, sondan keyin. Ikkinchi sharti. Sonni birinchi bo'lagi sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi. 14 taliban masalan. Sonni birinchi bo'lagi bu yerda 14. Ana shu sanalayotgan narsa bilan jinsda teskari bo'ladi deyaptilar. Uchinchisi, sonni ikkinchi bo'lagi sanalmish bilan jinsda muvofiq bo'ladi. Ikkinchi ashara bor-ku. 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlarning asharosi bor. Ikkinchi bo'lagi nima deyaptilar? Sanalmish bilan jinsda muvofiq, ya'ni bir xil bo'ladi. Muzakkar bo'lsa muzakkar, muannas bo'lsa muannas bo'ladi. Sanalmish birlikda nasb bo'ladi. Sanalayotgan narsani narsa birlikda bo'ladi va oxiri nasb holatda bo'ladi, ya'ni an. Masalan, mana fi fastina 14 taliban. Bizning sinfimizda 14 ta talaba bor. Mana yuqoridagi qoidani qaraymiz. Biz aytdik, 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlar 2 ta bo'ladi, mana bitta, 2 ta, to'g'rimi? Birinchisi mana sanalmish sondan keyin keladi. Mana sanalayotgan narsa bu yerda taliban, sondan keyin keldi mana. 14 taliban. 14 ta talaba. Demak, birinchi son keladi, keyin sanalayotgan narsa keladi. Birinchisi ketdi. Ikkinchisi sonni birinchi bo'lagi mana, sonning ikkita bo'lagi bor dedik, birinchi bo'lagi mana. Birinchi bo'lagi nima deyaptilar? Sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi mana. Sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi. Son bu yerda muannas, sanalayotgan narsa muzakkar. Eslab qolamiz. Mana pastda esa son muzakkar, sanalayotgan narsa muannas. Demak, 13 dan 19 gacha bo'lgan sonlarning birinchi bo'lagi sanalayotgan narsa bilan jinsda teskari bo'ladi. Muzakkar bo'lsa muannas, muannas bo'lsa muzakkar bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Keyingisi, sonni ikkinchi bo'lagi, mana bu ikkinchi bo'lagi, sonni ikkinchi bo'lagi sanalmish bilan jinsda muvofiq bo'ladi. Mana ikkinchi bo'lagi muzakkarmi? Sanalayotgan narsa ham muzakkar. Bu yerda sonni ikkinchi bo'lagi muannasmi? Sanalayotgan narsa ham muannas. Bo'ldi. Oxirgisi sanalmish birlikda nasb bo'ladi mana. Taliban birlikda, talibatan mana bu ham birlikda. Tushunarli bo'ldi. Mana tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Vallohu a'lamu bis-savob.